Bank qilmayman degan akalarimiz uchun Matiz Best ekan bu. 2010 yili, краска si ikkita detalda deyapti, motor ходовой ni полный qilib qo'ydim uka, minishga tayyor deyapti. Xohlasa gen, xohlasa onlayn, xohlasa оформление bo'laveradi deyapti. Pulini ham jo'roq qilib aytamiz. Mana bu tomondan ko'rinishlari, metan gazlarigacha bor. O'zi ham starali mashina ekan, mashina. O'zinglar ko'rib baho berasizlar. Bu tomonda ikkita detalda краска bor, shilinganiga boshqa joyida yo'q deyapti. 2010, yurgani qancha aka buni? Yurgani 300 mingdan oshiqroq. 300 mingdan oshiqroq. Motor ходовой da, коробка da umuman ishi yo'q aka. Yo'q, ishi yo'q, ishi yo'q. Puliga keladigan bo'lsak, puli nechi pul endi aka? Bo'ladigan qilib aytingchi aka. 2,5 ming kami bor. Nasiya savdogacha o'zaro nasiya. Hami 1000 dollar. Ya oldindan. 500 dollar bilan deng aka. Siz obunachilarimizga uka 800, 700 dollar bersa bera olamiz. 700-800 dollar bilan 1 yilgacha beraverasiz. Yilgacha beraveramiz. Pastda nomerlarni qoldiramiz, aloqaga chiqaverasizlar, qadrdonlar. Tayyor, minishga tayyor mashina, bank qilmayman degan akalarimiz uchun.